Nechi pul ekan targ'il molimiz sutni ko'p beradigan variantidan? 19 million chicha kam. Necha oylik bo'g'oz? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz. Mana. Telefon nomerini ayting. 93 414 05 83. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasiz akalar. Sut ichaman, qaymoq yeyman deydigan odamlar mana olaveradi. Yetalang endi buni bir ko'rsataylik. Mol zo'r ekan akalar, yaxshi mol. O'zi ham. Tinch qoringa. Aha. Hamma yo'g'i tana joni sog'lom. Bo'ldi, aloqaga chiqaveradi. Yana bitta qaytaring. 93 414 05 83. WhatsApp, Telegram hammasi bor. Bo'ldi. Nechi pulga bordi boshliq bu? Nechi pulga bordi? 20 millionga bermayapti. Necha oylik bo'g'oz? Ha, bo'g'oz 7 oylik. 7 oylik 20 millionga berilmayapti. Sizlar aloqaga chiqaverasizlar. Siz ham aytaverasizmi? Aytingmi, ko'rsating. Yangi kanal chiqdi-da. Yangi kanal chiqdi. Joylari zo'r akalar. Yaqin akalar, tug'ishga yaqin. Nomerni aytib qo'yasizmi? Mol zo'r ekan aka. 94lik 860 50 00. 860 50 00 94lik aka, aloqaga chiqaverasizlar. Mol zo'r ekan. Qaysi kanal aka? Taniganlar bitta like bosib qo'yasizlar. Abdullajon bo'ladi. Qaysi kanal edi? Chorva 11ga. Voy voy voy. Akamiz yaxshi, yaxshi odam. Kanaliga podpiska bosib qo'yinglar. Bo'ldi. Qo'sh, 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 qo'sh. Kalar zo'r mollar ekan. Barakasi bo'lyapti. Qaysi savdo bo'lyapti? Gapim olasizmi? Gapim olasizmi? Abi tashlab bersangiz mana necha bitta beradi, tataqdir etadi. Erkak erkak oladi, erkak gaplashadi. Olasizmi? Yo'q, olmayman. O'zlari chiqqanlari yo'q sizlar. Mol olasizmi bitta gapiraman. Oling 200 ga, olib kamiga bermayman. Oling deganda oling, ikki odam foydalana 50 ming so'mga beraverdim ko'zingizda. Unadı 50 mingga yiqilib olmay. Ya yiqilib olmay 50 ming. Ya yo'q. Sal bilib bersang anaqani. So'rayapti seni. Hozir olamiz deb. Aka, bermaysizmi? Men molga qiziqmayman, siz olyapsiz. Bermayman, bering, bo'pti, keling. Men oldim. Men siz oldim deyapman. Odamni qadri. Bo'p baraka. Qo'shib aytganini qo'shib qo'y. Bor baraka. Bering bo'pti, bering. 50 ming oshib ketarkan bu yoqqa bering bo'pti. Bo'p barakasi bo'ldi. Tamom. Meni o'chirib meni qo'ymang. Sizni qo'ymayman. Behazil aytyapman. 100 olib qo'yaman, olib tashlayman. Bijir-bijir qo'yib qo'yaman. Menga bijir-bijir qo'yib qo'y aka. Qani? Pulini sanab olaverasiz. 102 o'rnida odam bor. Olib qo'yib ko'raylik. Ha? Olib qo'yib. Necha oylik bo'g'oz aka? 2 oydan o'tgan. 2 oydan o'tgan. Telefon nomerini ayting. 95. Aha. 043 Aha. 74 66. Qanchaga bordi? 15 ga. 15 ga bordi. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Arzonroq variantini so'rayotganlarga arzonroq varianti ham bor. Molni bo'ylab 1.25 ga borib qoladi. 20 plyus olaverasizlar.